Ajoyib bir rivoyatni keltirgan ekan. Rivoyat qilyapti, qarang. Zikr qiluvchi bandaning jismidan xushbo'y hid sezilib turar ekan. Farishta bu xushbo'y hid kelmoqda deb yozib qo'yar ekan. Raqib ibn Atid bo'lgan ikki yelkamizdagi farishta xushbo'y hid keldi deb yozib qo'yar ekan, qarang. Qachon kelar ekan shu hid? Qiyomat kuni bo'lganda Alloh taolo yozib qo'ygan farishtadan so'rar ekan. Ey farishtam, nima deb yozding buni? Ey Parvardigorim, u bandangdan xushbo'y hid kelar edi. Shuni yozdim der ekan. Ha, Alloh taolo aytar ekan, bu men va bandam oramizdagi bir sir edi. O'sha vaqtda bandam meni qalbi bilan yod etar edi. Endi uning bu amali ajrini berish mening zimmamdadir. Biz qalbimizda subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar, hasbunalloh va ni'mal vakil, subhanalloh va bihamdihi, subhanallohil azim. Qalbimizda zikr qilsak, farishtalar uchun xushbo'y hid chiqar ekanda bizdan, badanimizdan xushbo'y hid taralyapti deb yozib qo'yar ekan. Va Alloh taolo bu bandam bilan meni oramizdagi sir edi. Endi buni mukofotini beringlar der ekan. Bizdan nima ketyapti azizlar? Dilimizdan. Shu hali bekor o'tirib qolamizmi? Nima ketyapti bizdan? Subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar. Qalbdan zikr qilib turaveraylik. Badanimizdan ilohim sigaret hidi kelmasin. Nos hidi, aroq hidi kelmasin. G'iybatni, chaqimchilikni, hasadni hidi kelmasin. Ilohim badanimizdan xushbo'y hid taralib tursin. Amin. Bu yerda yana bir ajoyib narsani yozgan ekan, qarang. Endi shuni ichida hammamiz shunga tushamiz. Hech kim bundan mustasno emas. Mana nasihatni qarang, hikmatni qarang. Muloyim bo'lsang, nima deydi? Latta der ekan. Qattiq qo'l bo'lsang, bemehr bag'ri tosh der ekan. Ilmdan gapirsang, ha endi bunga amal qilish kerak edi der ekan. Amal qilsang, avval yaxshilab o'rganish kerak, keyin amal qilish kerak der ekan. Bid'atlarni tark qilib, bo'lmaydi bu bid'at. Bitta uyda bir odam o'ldimi, bir marta kirib fotiha qiladi. Qayta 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 kira olmaydi azizlar desangiz, vahobiy der ekan. Haqni gapirsangiz, o'nni emas der ekan. Birovni maqtasangiz, tanqid qil, maqtasangiz maddoh der ekan. Tanqid qilsangiz ichqora der ekan. Gapirmasangiz qo'rqoq der ekan. Boy bo'lsangiz, bu haromdan topganda bu der ekan. Kambag'al bo'lsangiz, ha o'zi dankasada bu der ekan. Endi buni xulosasida aytyapti, "Ey birodar, odamlar shunday. Hammamiz shundaymiz. Ular baribir gapiradilar. Tinch qo'ymaydilar, rozi ham bo'lmaydilar. Shunday ekan sen ularga ahamiyat berma. Sen seni yaratgan Allohni rozi qilishga harakat qil. Senga haqiqiy bahoni Alloh beradi" deyapti. Odamlarni qo'ying. Hamma yo'lni muhayyo qilib qo'ysangiz ham baribir kamchilik chiqadi. Baribir kamchilik topadi sizdan. وَإِذْ أَرَدْنَا أَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَ فِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. İsra surasida 16-oyatida Alloh taolo qarang, biz qachon bir qishloqni halok qilishni istasak, bir qavmni, bir oilani, bir jamoatni halok qilishni, shularning ustiga bir baloni kelishligini xohlasak, Alloh taolo aytayapti. O'zimiz yuborgan payg'ambarlarga itoat etishga buyurib, o'z-o'zidan balo kelmas ekan sizlar. Men oyat mazmunini yaxshi tushunib turinglar. Buyurib, ular itoatsizlik qilishgach, u shahar aholisi ustiga azob tushishi vojib muqarrar bo'ladi. Bas uni biz vayronaga aylantiramiz. O'zidan o'zi balo kelmaydi. Alloh taolo avval payg'ambarlarni yuboramiz deyapti. Eslatuvchilarni yuboramiz, nasihatchilarni yuboramiz, ma'rifatchilarni yuboramiz. Bu qavm, jamiyat, jamoat shu nasihatlarga, shu maslahatlarga, shu masalalarga, shu hidoyat to'g'ri yo'lga yurmagandan keyin endi azob yuboramiz deyapti Alloh taolo. O'z-o'zidan boshimizga balo kelmaydi.